Mana akalar, xudo xolasa mana jentramiz chiqdi. Jentramiz chiqdi. 3-chi pozitsiya. Akalar, eng kulgili holatni aytaman mana sizlarga, eng kulgili holat. 3-chi pozitsiya avtomat. Eng full varianti mana. Magnetofon yo'q. 2022 mashina. Magnetofon yo'q. Jim, rahmat sizlarga kattakon. Xudo xolasa rulini chiqarmanglar keyingi safar. O'zini sotib olaylik. Mana yangi mashina. Magnetofoniga qarasiz. Yangi mashina mana, mana qara, yangi mashina magnetofoni yo'q mana. Akamizga qulluq olsun. Magnetofonsiz mashina chiqibdi. Mana endi bitta Tesla magnetofon olib qo'yib qo'yamiz bu 200 dollarga. Mana yangi mashinaning ahvoli. Mana magnetofon yo'q. Jemchilar, rahmat sizlarga kattakon. 4 ta balon bersanglar ham xursand bo'lib qolaramiz siz. Ey, rasta moshkani ochinglar endi. Bo'ldi endi, yetar endi monopolistlar. Bo'ldi monopolistlar, yo'q endi. Tamojnini ochib olsanglar ham bo'laveradi. E'tiboringlar uchun rahmat akalar.